Bu ko'rib turgan ikkita ko'chat daraxtlar magnola hamda bonsai daraxti. Bitta jentrani puli turadi. Izohlarda shu ko'chatlarni farqiga boradigan narx-navoni yozib qoldiringlar. Bugungi manzilimiz O'rizor mahallada joylashgan umumiy 6 sotix yer maydonidan iborat bo'lgan qasr hovlimiz. 1 million AQSh dollaridan ortiq pul ketgan hovlimiz teng yarim narxlarda срочно sotiladi. Sotilayotgan xonadonimiz серьёзный okani uylari ayrim sabablarga ko'ra sotyaptilar. Oka, kelishtiring, siz aytayotgan pulni ancha baland deb turib, 600 mingdan sal nari beri qilib narx chiqardi u. Hop, qaranglar, mana bu uyimiz podval birinchi, ikkinchi etaj, umumiy 6 sotixga tushgan. Fasadni o'zi 20 metr, ichkariga yana 30 metr ketgan. Bundan tashqari zo'r фишка tarafi uyimizning ichida o'zini ofislari ham bor. Tashqari taraf landshaftlari qilingan, ограждения lar bor. Uylarda mehmondorchilik bo'ladigan bo'lsa, угловой taraf bemalol kirasizlar, alohida o'zini darvozasi bor. Ko'chamiz asfalt qilingan, hamma kommunikatsiya bor. Bundan tashqari тупик ko'cha, yopiq ko'chada joylashgan uyimiz. Ishoning, hoji aka, rosta gazim zo'r. Shu video manfaatli chiqishi uchun bitta like bosib, yaqinlarga shu videoni jo'natib qo'yasizlar, biz bu sizlarga batafsil uy ko'rsatib chiqamiz. Tashqariga ham, ichkariga ham mashinani qo'yish uchun sharoitlar qilingan, elektromobil uchun elektr stansiya. Ishonasizlar, bitta KAMAZ ham kirib ketadi. 6 sotixli joyimiz, asosiy bino kiruvchi zinapoyalari bu yoqda o'zini favoralarga chiqib qo'yilgan. O'rtada landshaft zonasi. Bu yerda gullar, daraxtlar ekilgan, tapchan zonalar, tapchani tagidan qaranglar. Bu yerda o'zini devordan favoralarga chiqib qo'yilgan sharsalalarda. Etak tomonda yoshi katta otaxon, onaxonlar uchun alohida xona, zalla qilib qo'yilgan hamda kattagina darvoza, mehmonlar bemalol kirib chiqib yuraveradi. Uy egalari Dubaydan bitta zo'r ideya qilishgan ekan, qaranglar. Hamma hovlida bo'ladigan muammo tikonli qilib qo'yishgan. Bu tikonlar nimaga? Qushlar kelib turib, eng qurib mana shu yerda o'tirmasligi uchun Dubaydan maxsus olib kelishgan ekan. Xonalarini bo'lsa sizlarga batafsil tushuntirib ko'rsatib o'tamiz. Asosiy binoga kirdi, qaranglar. Ikkinchi qavatga ko'tarilsak bo'ladi, bu yerdan podvalga tushsanglar bo'ladi. Zina ushagichlari, zinani o'zi, bundan tashqari 3 metrli eshiklar hammasi yong'oq materiali. O'ng tomondan boshlaymiz. Birinchi xonamizni ko'radigan bo'lsanglar, spalnya xonamiz 5 ga 5 o'lchamda. Uni oldida bo'lsa alohida o'zini garderobi joylashgan. Ikkinchi xonamiz 6,5 ga 8 o'lchamda zal. Bemalol 20-25 ta odamni kutib olish uchun sharoitlari qilib o'tilgan. Birinchi qavat uchun mo'ljallangan sanuzel qismi. Bu sanuzelga alohida e'tibor berasizlar. Hamma aksessuarlari, kafellarigacha Italiya mahsuloti. Uchinchi xonamizda bo'lsa mini zal, shu yerda o'zi TV zonalar qilib qo'yilgan, mягкий zonalarigacha. Birinchi qavat uchun mo'ljallangan alohida o'zini oshxona qismi, har kungi nonushtaga o'tiradigan joy hamda oshxona mebel texnikalari ko'rsatib o'tilgan. Xo'p, podvalga bitta tushamiz, barcha sharoitini bo'lsa ko'rsatib o'tamiz. Podvalning o'zida bitta hayot alohida. Tushdinglar, mягкий zona. Qaranglar, basseynga o'tsanglar bo'ladi. Basseyn mozaikalari hamma narsa tayyor, uni oldida bo'lsa o'zini saunalarigacha bor, ishlab turibdi tayyor holatda. Oldida sport zal, barcha aksessuarlar bo'lsa to'liq qo'yib o'tilgan. Alohida podval uchun garderob xonasi, bundan tashqari bilyard xonani bitta ko'ringlar. Naturalniy travertin toshlar, bilyardni o'zi bo'lsa originali. Bu yoqdan bo'lsa alohida bilyardni joyi, eshiklarigacha, bu yerdan dushovoy kabinalariga chiqib qo'yilgan. O'rtoqlar bilan kelib turib bemalol bilyard o'ynasanglar bo'ladi. Yana bitta qiziq ma'lumot, ko'rib turgan daraxtlar, ya'ni yog'ochlar, pol Venetsiyadan olib kelingan, bir necha asr davomida suvni tagida turadigan daraxtdan original mahsulot. Koridor qismidan yuradigan bo'lsanglar, kattagina garderob podvalni o'zida joylashgan. Ikkinchi qavatga ko'tarildi, zo'r fishkasini videoni oxirida ko'rsataman. Qaranglar, chiqdi-u, namoz o'qish uchun kichkinagina zo'r joy qilib qo'yilgan, nasib qilsin hammamizga. Koridor orqali yuradigan bo'lsanglar, cherdagiga chiqish uchun joy. Yopib alohida xona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Ikkinchi qavat uchun mo'ljallangan kattagina zal qismimizda ko'rib turganlaridek yeri tegi taxtalari hammasi ruchnoy ish. Ikkinchi qavat uchun mo'ljallangan sanuzelimizda bu yerda ham kafellarigacha barcha aksessuarlari to'liq Italiya mahsuloti. Qiz bola farzandlar uchun mo'ljallangan yotoqxonamizda kattagina, kenggina mebellarigacha Italiyadan olib kelingan. Qiz bola, o'g'il bola farzandlari bilan dars qilish uchun alohida bitta xonasi, mebellari tayyor holatda, barchasi qoladi. Ko'rib turganinglar, menga yoqqan tarafi mana ko'rib turgan spalnilar. Nimasi zo'r? Bu spalniyaning ichida o'zini ofisi bor. Qaranglar, hozir spalniyada turibmiz, spalniyadan ofisga kiramiz. Ofisda o'zini alohida o'tirish uchun kabinet, stol, stullari, bu yoqda mehmonlar kelib qoladigan bo'lsa, mehmonlar bilan bemalol kofeni ichib, shu yerda o'zida ishinglarni gaplashib o'tirsanglar bo'ladi. Sharoitlari hammasi bomba qilingan. Asosiy bino orqali chiqdi. Hop, binoni ichidan kirsanglar bo'ladi podvalga hamda tashqari tarafdan. U yoqdan tushgan zinamiz orqali podvalni ikkita tarafidan chiqsanglar bo'ladi. Etak tomonda uy egalari o'zini ota-onalari uchun alohida bino tushirishgan. Ya'ni bu yerda nima bor? Kattagina oshxona, mebel texnika jihozlari qilingan. Ikkinchi oshxonamiz. Bu yoqdan bo'lsa mehmonxonaga o'tsanglar bo'ladi. Oldidan kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, o'zini ichida sanuzellarigacha. Mashina turish uchun alohida ikkinchi darvoza orqali kirasizlar. Bu yoqdan bo'lsa угловойdagi uyimizni ikkinchi darvozasidan chiqasizlar. Ko'ryapsizlar, kattagina kenggina mashinalar ham bemalol 6 testasi ketadi. O'sha binoimizni 30 metrlik fasad qismi. Pastda bo'lsa har doimgidek joy egasi raqamini qoldiramiz. Uy bozor plyus kanali nomidan murojaat qilib baraka qilasizlar.